Ana Qashqadaryoni shu mashhur Kuvalda laqabli xo'rozi bolasi mana. Tog'aga to'rtta kepti cho'jasida mana boqyapti bu. Bu sentyabrda chiqqan ekan. Yoshiga Sentyabr. Sentyabrda to'ldi. 4,5 kilo bor a tog'a? Ha, 4 kilo 600. Tog'a bu Chechendan keldi dedingizmi? Chechendan keldi. Zotga bu. Ya, zotga. Aka uka keldi, ikkitasi. Aka uka. Bolalarimiz. Yapon bilan Vyetnam. Zot. Yaponga Vyetnam ha zo. Shu Yapon akangga qo'shib birar olsa deb mo'ljallab oldik. Sen ikrom. Bor. Bu ham kuzgi. Dekabr. Yoshiga to'lib. Yoshiga to'lib o'tdi. To'tkalladan ekan, ha to'tkalladan. Oyoqlar, oldini ham ko'rsatgan oyoqlarini. Kvadrat ekan. Bolasi bu ham qarshidan kelgan. Kuvaldani bolasi bu ham. Bolasi Mayisga. Mayski azzo. 4ta keldi. Bola cho'chib. Cho'qishmagan ekan ha. Kirishgani yo'q hali.